Minimalizm dizaynni zo'r taraflarini o'rgandim. Birinchidan, uyingiz tartibli ko'rinadi. Ikkinchidan, bu remont sizni ko'zingizga dam beradi. Uchinchidan, mana shu devor bilan uydagi har bitta detalni ranglari uyg'unlashtirilgan. Shuni hisobiga sizda stress bo'lmaydi. Zo'ra. Shahar o'rtasidan ishxonangizga yaqin qilib shundoq mashina uyni bosib olsangiz, ofis qilib qo'ysangiz ham prosta maza qiladigan joyi. Uchastka, dang'illama uchastkalarni ham qilib qo'yaverasiz. Okaxon, buni siz yaxshiroq bilasiz, mendan yaxshi. Lekinchi bu yerda faqat qulaylikni o'ylaydigan, vaqtini tejaydigan insonlar uchun bu qulay fursat deb o'ylayman. Xo'p, bu uyimizning narxi $90,000 bo'lib, 29 kvadrat plus balkoni ham bor. Ko'ryapsizlar, shundoq kirib yashaysizlar, tayyor, stroyga yangi qurib bitkazilgan. Ochig'ini aytaman, bunaqa remontni kunlab, oylab, bir-biriga moslab, vaqt o'tkazib, dizayn asosida bitkazilgan bo'ladi. O'zingiz qilaman desangiz ham, hisob-kitob qilsangiz ham, balki vaqtingiz ham ketgani qoladi va sizni hisobingizdan ham ko'proq pul ishlatib qo'ygan bo'lishingiz mumkin. Siz hozir shundoq kelasiz-ku, o'zini asl ustalarini bo'ladi-yu, haqiqiy uyni tushunadigan, remontini biladigan insonlardan prosta kalitni olasiz, bo'ldi. Zo'ra. Voy, kartinkani qarang. Okaxon, bunaqa uylaringiz sizda ko'payib ketsin. Shunaqa insonlardan bo'lingki, Alloh taolo sizga eng ko'p zakot beruvchilardan qilib qo'ysin. Bunaqa uyni olib nima qilaman emas, bunaqa uyni olsam yanada ishimga rivoj bo'ladi desangiz, meni bosib yuboradigan joy. Bunaqa joylar narxi kamdan kam tushadi. Bunaqa joylar top urovingda turadi. Har doim narxi ko'tarilaveradi. Sababi bu yerda lokatsiyasini ko'ryapsiz. Bomba, prosta tak bomba. Kelasiz, o'zingiz guvohi bo'lasiz.